Voy, siz turmushga chiqyapsizmi? He, turmushga chiqyapman. Voy, eshitdingmi, Qoruvot turmushga chiqyotgan ekan. Qaysi peshonasi sho'rga? Sizga emas, Xudoga shukur. Kulavermaydi birovni ustidan, xo'pmi? Kulmang dedim men sizga. Telefon chirilayapti, agar mabodo gaplashib keladigan bo'lsa deyman de. Men keldim, qayerdasiz deb qo'ng'iroq qilayotgan bo'lsalar kerak de. Alo? Ha, qizim keldimi? Yo'q, kelgani yo'q. Menga qarang, ana u yerda bitta kishi turibdi. O'sha emasmikan mabodo? Menimcha xuddi o'zi. O'ylayapsiz, boboka. Ha, ishlaymi? U siz ekan. Kim man ekan? O'sha bola, men bilan uchrashuvga chiqish kerak bo'lgan bola siz ekansiz. Ha, o'sha sizsiz.